Assalomu alaykum. Qadrli kanalimiz a'zolari, bugun 22-noyabr 2025-yil mana navbatdagi laboga ham tunuka bo'ldik. Hop, laboni egalari Farg'ona viloyati, Bag'dod Farg'ona viloyati Buvayda tumani Bachqir mahallasidan kelibdilar. Bu akamiz labosini pollariga hamda rezinkalar tashlangan, yollariga shumkalar qilingan, ichlariga penaplex chiqib, mana bu joyga konteyner poldan qo'yilgan. Mana bu narsalar qattiq tegadigan bo'lsa ham bukilmaydi. Ham joylarda ana peneplexlari qattiq holatda turadi, yo'llari bukilgan. Mana bu ramaga zarba o'tkazib, mana bu tunukani majaq bo'lib ketishini oldini olish uchun qilingan. Bortlarchiga ham xuddi shunaqa pukaklari qo'yib chiqilgan. Bu joylari ham 1,5 sm ichkariga qaytgan. Ochganda mana qo'lda kesmaydigan, ilmaydigan holatda bo'lgan. Mana bunisi sondiqchasi bo'ladi. Bu sondiqchasi alohida sotiladi, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Mana bu holatda ochiladi. Mana ichiga aptechka arqonlar solib ishlatsa bo'ladi. Yonida mana akkumulyatorda ham tuz turadi. Loy-poylar chachiramasligi uchun. Rezinka ham alohida sotiladi. Poliga ham uloqsiz listlarimiz bor. Tomiga bagaj, va orqasiga dugasi ham bor. Mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, manzilimiz Farg'ona viloyati Bag'dod tumani Bordon qishlog'i, Setofor yaqinida bo'ladi. 1 soat ichida o'rnatib beramiz. Kamchiliklar bo'lsa yozib qo'yinglar. Kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.